Assalomu alaykum, Xorazm fasad obunachilari. Bugun 16 mart, biza Qo'shko'pirga yetib keldik. Usta bilan birgalikda biza ikki etajimizni bitganini обзор etib o'tamiz, xudo xohlasa. Bu yerni ham o'zlarimiz usta Ro'shona bitirdi, nasib etsa. Ro'shona, keling. Birgalikda bugun uyni обзор etib o'tamiz. Nechik, xudo xohlasa, bu yer bitish jarayonimi, nechalim vaqtda bitadi? Bizning ko'rganlaringizdek забор lar ham ochilib turibdi. Bir tanishtirib berasiz, toza tunukalar chiqibdi o'zingizdan. Ichana giramizmi yo deshanda olamizmi, xudo xohlasa? Ichana kirib olaylik, yuring. Farqi yo'q. Birgalikda, xudo xohlasa. Necha kvadrat ketdi, Ro'shona? 400'e yakın gitti. Hozir 400 yaqin ketdi. 750 kvadrat ne gettim valla. Ha, lekin 750 kvadrat, 400 kvadratini bitirdingizlar, xudo xohlasa. Ikki etaj полный o'raldimi? Oralda işte tambırları kaldı indi. Tamamlar. Tepeleri boldu da iki etaj. Ha, endi Caylar gitti. Ava, endi tam Şimdi yine uslanıp get. ustalar jarayoni. Tekeler. Reka urib turibdi o'xshaydi, adashmasam. Bu ham uriladi, eng oq qaradan, xudo xohlasa. Akkara xudo xohlasa. Bizadan Hem yer buladı şu bir etajlar bir Allah. Hem ha, yer bon tarafdan ham buladı. bo'ladi, ham yer bo'ladi. Arkaları zabulla hemmesi buladı. Xudo xohlasa, ko'rganlaringizdek полный shu o'raladi. Bu joy ham полный o'raladi, nasib etsa. Xudo xohlasa, fasadniy plitkalarimiz vaqtida yetib keldi. Keldi. Ortiqi bilan turibdi, o'zi hamma yer fasad bor. Xudo xohlasa. Nasib etsa, bir oy vaqt ketami bu yerni bitirsa? 750 kvadrat ham to'g'risi o'yin gap emasdan. Bir ay Yaxshi gitedi bilan. indi. Ro'shona, fasadniy plitkalarimizni bilgan bo'lsangiz, biza 15 yil kafolatini beramiz. Ya. Sho'rashmasligini, to'kilib qolmasligini endi videoni davomida yo'ldan chiqib turadi. Ina bu ikki etaj nechab o'raldi, xudo xohlasa, hammasini ko'rsatib o'tamiz. Uyni egasi bormi uydan? Yok, Kazak. Kazak gitdimi? Молодец. To'g'risi, uyni egasi bizlar bilan ham gaplashgandik. Uyni egasi o'zlaringizga ishonib, hamma narsani o'zlaringizga ishonib topshirib ketgan bo'lsa, xudo xohlasa, buni ham bir ishonchini oqlab, nasib etsa, tez muddatda Xohlasa. chiqarib beramiz. Bizani fasad plitkalarimizni umuman narsa aytildimi, masalan, vaqtida yetib keldimi, Ro'shona? Yetib ketib turibdi hemmeni. Yine ziyati bilan duribdi. Ziyoti bilan duribdang. Narsani aytsak ekan, siz toza tunaka chiqdi dedingiz. Shu onni Ochib ko'rsatib kelay, o'taylik, xudo xohlasa, videoda shiferni tiyini. Aşıkları taza moda vurup başladık. Tozami bu, xudo xohlasa? Xudo xohlasa bu yilki 2026. 2026 ang nasib etsa, o'zi ham chiroyli turibdi, xushchiroy bo'lib. Nasib etsa, shuning tunaka xizmatlari bo'ladimi, Yani boshqa bir xizmatlari bo'ladimi, shu fasadniy plitka bo'ladimi, hammasini Ro'shonani o'zlari to'xtab, chiroylatib beradi. Navoda ko'rganlaringizni har bir uylarimizni o'zini Ro'shonani o'zi bitirib yotir. Patologlar ham baylamını. Потолок larni urasiz, nasib etsa. Xudo xohlasa. Bo'ldi. Asa biza, xudo xohlasa, Ivan taraflariga o'tamiz, videoni shonda davom ettiramiz. Uyni egalari bizadan so'qlamadilar. Bilsangiz, bilinman. Nima deb aytiladi bu, Ro'shon? Мрамор. Мраморный bir so'qillari bor ekan. Мраморный цоколь olibdilar. Bizani цоколь larni to'g'risi Dubay berdik, Dubay цоколь larimizdan berdik. Bayımında yine iş. Dubay цоколь lar laklarni urib, chiroyli deb qo'yibdilar ekan. Lak urgan aytsalar vaqt bo'ldimi, Ro'shona? Evet, 15 gün oldu indi. 15 kun bo'ldi, chiroyli bo'lib, xushchiroy bo'lib yaltirab turibdi. Xohlasangiz, biza pastlardan цоколь larni shunday chiqarib bersak bo'ladi. Endi uyni egalari мраморный saylabdi. Bon tarafdan ham urib O'raladi. tashlabdilar, ova. Xudo xohlasa, bu yer ham потолок bo'ladi o'xshang. Ama birler patolog bo'ladi hemmasi. Nasib etsa, Xudo xohlasa, uyni bu yerlar ham bitgandan bo'ladi. keyin ham kelamiz hali, xudo xohlasa, uyni bitgandan keyin ham hozir biza установка jarayonlariga keldik, o'zingiz bilan bir maslahatlashali. Bu забор lar borami yo bo'ymi? Yok, bir yandan emas, ishdan qaytadi, qaytadi. To'g'irlamasang, ha, shundan. Yalla bo'ladi, aylanadi, o'rta Так, ina bu uyimiz bo'ladi ekan, xudo Bu xohlasa. aylan taraflar bilan забор lar ham yeri bo'ladi. Xudo xohlasa, va bon taraflar ham bo'ladi ekan. Dapalarni ko'rsatib o'ting, aranni, aran taraf ham Dubay urib, mana bu narsa chiqdilar. Ama şu aynan tevaraklarni. Ava, Dubay цоколь lar ham lak uribdilar уже. Aynan devaraklari tunakaxon. Bu tunakan bu? Tunuka. Tunakan, tunakan ham chiroyli chiqqandan qarang. Hammaslari yaldirab turib. Buni ham o'zi aytdilar. Xudo xohlasa. Nov xizmatlar bo'lsa, uyingizga yetaverasiz. Ro'shanani o'zlari ham tunaka bo'ladimi, потолок bo'ladimi, bizani fasadniy plitkalar bo'ladimi, hammasini bitirib taxlab beradi o'zlari. Fasadniy plitkalarimizni Yana yine стекловат alıp turibdi, стекловат uriladi buni. Nere? Ichini. Ha, buni ichinami? Hmm. Ha, bo'ldi. Так, bu стекловод deganingiz ina bu joyni ichine yana cho'kak bor-ku, bilsang. A shu cho'kak bilan chekmisizlar. Xudo xohlasa, ish reykani orasına Ha, reykani orasına qo'yib berasiz, u is tutish uchun. Issi uchun. Avval shuni ham aytib o'tjakman, yaxshi yodimga soldingiz. Bizani fasadniy plitkalar reykani urilgan vaqtda orasına xohlasangizlar po'kak qo'ysangizlar bo'ladi, xohlasangizlar cho'kak qo'ysangizlar ham bo'ladi. Bu arkadagi joylaringiz, xudo xohlasa, unga cho'kak qo'yib Buna o'tsangiz suğa bo'ladi. Urilmanda to'g'ri shuni urib ketaveradi. Ha, cho'kak urilgan orasına qo'yib. Ham bu is tutisha Issi yoz termiz bo'ladi. Ava, termiz bo'ladi. Masalan, yozda buzlikgina tutib turadi, issida esa nima edi? Termiz. Ava, termizlatib turadi. Termiz. Так, biza fasadniy plitkalarimizni 15 yil garantiyasini beramiz. Bizlara xudo xohlasa 3D fasadniy plitkalarimiz ham keldi. U yerni ham obzor etib o'tamiz, xudo xohlasa. O'zlarimizni Ro'shana pastda nomerlarni qilamiz, xohlasangizlar Ro'shanani o'zlari bilan потолок narsalari bo'lsa, boshqa bir xizmatlar bo'lsa, Ro'shanani o'zlari bilan ham Bog'lashadi. Bog'lanaverasizlar. Fasadniy plitkalarimizni 15 yil garantiyasini beramiz, sho'rashmasligini, to'kilib qolmasligini. Hozir videodan keyin obzor ketadi, xudo xohlasa ko'rib o'tasizlar. Pastda nomerlarni qoldiramiz.